ta'lim tashkilotini tamomlagan, ma'lumotni tasdiqlovchi hujjati, diplom, sertifikat yo'qolgan yoki yaroqsiz holga kelgan, familiyasi, ismi, otasining ismi o'zgarganda jismoniy shaxslar hujjatining dublikatini berish uchun Davlat xizmatlari markazi yoki yagona ijtimoiy davlat xizmatlari portali mygov.uz orqali murojaat qilishlari mumkin. Dublikat asl nusxa bilan bir xil kuchga ega yuridik hujjat hisoblanadi. Ariza beruvchi DXMga Davlat xizmatlari markaziga kelib murojaat etganda xodim ariza beruvchi nomidan so'rovnomani elektron shaklda to'ldiradi. Davlat xizmati uchun bazaviy hisoblash miqdorining bir baravar miqdorda hozirgi kunda 330 ming so'm davlat boji yig'im undiriladi. So'rovnomada noto'g'ri ma'lumotlar ko'rsatilsa, ularni bartaraf etish uchun arizachiga 5 kunlik muddatda qayta topshirish uchun muhlat beriladi. So'rovnoma tushgandan boshlab 10 kunlik muddatda hujjat dublikatini rasmiylashtiriladi va bu haqda ariza beruvchiga xabar beriladi.